Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sha'no onajonimiz bilan bog'landikmi? Ha, Avvalambor assalomu alaykum onajon, yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? yaxshi. Onajon, biz sizni ayni vaqtda yaqinlarimga tabriklarim kanalining dili izhorlarim, tashakkurlarim nomli loyihasidan bezovta qilyapmiz. Sizning yaqinlaringiz, dilbandlaringiz orasidan bir inson bizga chiroyli maktub yuborgan onajon. Siz nima deb o'ylaysiz? Dilbandlaringiz, eng yaqinlaringiz orasidan aynan bizga tabriknoma yozib yuborgan yaqiningiz kim bo'lishi mumkin? Yaqinlarim shu qizlarim. Albatta qizlaringiz. Asosiy tabrik egasi kim deb o'ylaysiz? Taxmin qilib ko'ring-chi. Shu ikki qizim bor, ikki qizim. Albatta qizlaringiz. Keling onajon, o'zim sizga ozgina yordam beraman onajon. Sizga mehribon kuyovingiz Umarjon aka, kenja qizingiz Shahnoza opa, turmush o'rtog'ingiz Fayzullo otajonimiz, farzandlaringiz Safar Ali aka, Sobir aka, Malika opa, Shahnoza opa, opalaringiz Ozoda opa, Ra'no opa, Gulsora opa, singlingiz Zuhra opa, kuyovlaringiz Dilmurod aka, Umarjon aka, nevaralaringiz Shodiya, Madina nomidan, qolaversa barcha yaqinlaringiz, jigarlaringiz, qudalaringiz nomidan va asosiy tabrik egasi mehribon kuyovingiz Umarjon aka va kenja qizingiz Shahnoza opajonimiz bo'ladilar va shirin tilaklar yozib yuborgan ekanlar onajon. Ijozat bersangiz aytmoqchi bo'lgan ikki og'iz shirin so'zlarini hamda tilaklarini o'qib eshitirsam. Rahmat, baraka, sog' bo'lsin hammasi. Teşekkür onajon. Assalomu alaykum meni qadrli, mehribon, aziz qaynonajonim. Sizni bugungi Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizga uzoq umr, baxt, saodat tilayman. Doimo oilamizning boshi bo'lib, bizni baxtimizga sog' salomat bo'lib yuring. Ilohim bizni baxtimizni, ikki dunyo saodatini ko'ring. Hayotingiz doimo quvonch, baxtga to'la bo'lsin. Yuragingizdan shodlik, yuzingizdan tabassum, qalbingizdan mehr hech qachon so'nmasin. Biz qattiq yaxshi ko'ramiz. Alloh umringizni uzun, sihat salomatlikni bardavom qilsin. Har songingiz shodlik bilan boshlansin. Har kuningiz esa ezgulik va omad bilan o'tsin. Atrofingiz doimo yaxshi niyatli insonlar bilan to'lsin. Oilangiz baxt va saodat ichida yashasin. Sizning chehrangiz doim porlab tursin. Har bir tilagingiz ro'yobga chiqsin. Kelgusi yillar yanada barakali, quvonchli va xotirjamlik bilan o'tsin. Rahmat, baraka topsin, hammasi umri uzoq bo'lsin. Ilohim onajon. Gapirguncha tursin. Ilohim. Qizingiz she'rlar ham yozib yuborgan ekanlar. Hech kimsa sizdayin bo'la olmas ekan. Ozoddan nariyoqqa o'tolmas ekan, to'g'risi siz kabi sog'inmas ekan. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Tunlarni o'tkazar orom bilmasdan. Ne topsa yedirar o'zi yemasdan, yelib yuguradi toldim yemasdan. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Qorong'u kunlarim ortda qolganda, sevinar men uchun omad kulganda, Allohga shukr deb duo qilganda, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Mendan yaqinlarim ketishganda jim, anglasam sizdayin yonmadi hech kim. Yomonlar bag'rimni qilganda tilim, mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Taqdirning hukmiga ko'nib boramiz. Goh ulovda, goh piyoda yurib boramiz. Kimlar kim ekanligini bilib boramiz. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Gullar g'uncha ochar jannat bog'imda. Nelar uchragaydir bilmam yo'limda. Siz bo'ling eng go'zal baxtli chog'imda. Mehrini minnatsiz bo'lishgan onam. Qalbingiz jannatdir, joy olay men ham. Poyingiz qibladir, bosh qo'yay bir dam. So'zingiz takrori ulg'ay o'z bolam. Beminnatim jonim, davlatim onam. Jannat ichidagi jannatim onam. Onajon, shu bugun sog'indim ko'proq. Mehrim jo'shdi sizga onajon, biroq ba'zan ranjitganman, mendadir gunoh. Mehringiz ziyoda suyanchim onam, olamda yagona quvonchim onam. Sajdaga bosh qo'ydim, o'yladim sizni.
sog'liklar tiladim qodir Allohdan, kamolga yetkazib biz o'g'il qizni, jonajon mehribon munissim onam, dunyoda tinsizim azizim onam. Onajon, fayz bilan o'tmoqda kunim. Bizlar bormiz sizning duoyingizdan, ko'p narsa kutmaysiz aslida bizdan. Qani ko'nglingizni to'ldirsam onam, dildan g'amlaringiz o'ldirsam onam. Sizni olib boray Kabatullohga, maqtab alqab aytay so'ngra Allohga, jonimni saqlaysiz qo'ymay gunohga. Biz uchun g'amlarni yutdingiz onam, bu onlarni qancha kutdingiz onam, deya chiroyli she'rlar yozib yuborgan ekanlar onajon. Kuyovlaringiz, farzandlaringiz, jigarlaringiz, qolaversa barcha yaqinlaringiz sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar onajon. Mehringlarga hech qachon ko'z tegmasin. Albatta yaqinlaringiz baxtiga doimo sog' omon bo'lib yuring onajon. Oila a'zolaringiz, kuyovingiz, qizlaringizga aytmoqchi bo'lgan rahmatlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa eshitamiz onajon. Hammasini umri uzoq bo'lsin, ishlariga omad, oilasiga omad, baxtli bo'lsin. Niyatim shu. Ilohim onajon, albatta doimo shunday mehribon, samimiy inson bo'lib, yaqinlaringiz baxtiga doimo sog' salomat bo'ling. Demak, sizga mehribon kuyovingiz Umarjon aka, kenja qizingiz Shahnoza opajonimiz tomonidan tabriknoma kelgan edi. Biz sizga qo'ldan kelgancha yetkazishga harakat qildik onajon. A'lo kayfiyatda o'tkazib oling deymiz. Rahmat sizga ham, sog' bo'linglar. Xo'p onajon, umringiz uzoq bo'lsin, salomat bo'ling. Mayli, rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, rahmat onajon. Onalar ko'p dunyoda, men uchun siz bittasiz. O'zingizga o'xshagan men ham bo'ldim erka qiz. Osmonda oyim meni, yuragingizda joyim meni. Topilmas bebahoyim, ah mani onajonim. Shahlo ko'zligim mani, shirin so'zligim mani. Dunyoda ishonganim onajonim mani. Shahlo ko'zligim mani, shirin so'zligim